Assalomu alaykum. Aziz yurttaşlar, aziz o'zbek xalqi, musofir yurtda yurgan aka-ukalar, opa-singillar, kanalimizning hurmatli podpischilari, agar kanalimizga podpisatsiya bo'lmagan bo'lsalaringiz, iltimos kanalimga podpisatsiya bo'lingizlar. Himmatlaringizni ayamangizlar. Sizlar uchun mana shu yomg'irda bo'lsa ham mana shu videoni snimat qilyapman. Ushbu video roligimda ro'zi qiyomat kuni oxiratda bandalarni hisob kitob qilinadigan kuni mezon tarozisida, ya'ni savob, gunoh amallari mezon tarozisida o'lchanayotgan payti, agar istasangiz siz o'sha mezon tarozisida savob pallangizda og'irroq kelishini o'qiyotgan 5 mahal namozlaringizdan tashqari qilayotgan yaxshi amallaringiz, savob ishlaringizdan tashqari Allohni zikr qilyapsiz, Allohning rasuli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimizga salovatlar aytayapsiz, salomlar yo'llayapsiz. Shu bilan bir qatorda ushbu kalima-i duoni aytsangiz, ro'zi qiyomat kuni mezon tarozisida savob pallangiz og'irroq keladi. Ushbu kalima bu. Subhanalloh va bihamdihi va zinata arshihi. Ya'ni kim Allohim o'zinga bitmas tuganmas hamd sanolar bo'lsin va Allohim seni arshingni kengligicha meni nomay amolimga hasanot, ya'ni yaxshiliklar, savoblar yozgin degan ma'noda kelinadi. O'sha kalimani aytgan paytingiz subhanalloh va bihamdihi. Subhanalloh va bihamdihi va zinata arshihi. Ushbu kalimani sharofati bilan inshaalloh 10 yelkamizdagi savob amallarimizni yozib boruvchi farishtalar inshaalloh yozib qo'ysa, har bir soniyada, har bir lahzada aytgan kalimalarimizni, inson o'zi hayot davomida bilgan kalimasini, bilgan duosini o'qib yurish kerak hamisha. Qur'oni Karimdan birorta surani o'qishga yoki birorta oyatni o'qishga yoki duoni o'qishga ma'lum bir vaziyat yoki ma'lum bir maraka yoki bir joy, ma'lum bir vaqt bo'lishi shart emas. Odam vaqti bo'ldimi, istagan vaqti Allohning muqaddas so'zlari kalomi yozilgan Qur'oni Karim kitobidan o'sha o'qib o'rgangan, bilgan surasini, oyatini, duosini hamisha o'qib yursa foyda bo'lsa bo'ladiki, inshaalloh ziyon bo'lmaydi. Savob, hamisha savob yoziladi nomay amalingizga. Bundan tashqari Allohni zikr ham qilib yurish kerak. Subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, Allohu akbar, astagfirulloh. Bu 5 so'z bilan zikr qilishdan tashqari Allohni go'zal 99 ismlari bilan ham, sifatlari bilan ham zikr qilsa bo'laveradi. Bu endi o'sha insonni diniy bilimidan kelib chiqqan holda u qanchalik islom dinini chuqur bilsa, islom dinidan qancha boxabar bo'lsa, o'sha bilim darajasi doirasida Allohni qo'ldan kelgancha zikr qilib yurganda, turganda, o'tirganda, ishlaganda, zikr qilish degani o'tirib bir joyda faqat zikr qilish degani emas, albatta ishdan qolmaslik kerak, ishni ham qilish kerak. Qo'ling mehnatda, diling Allohda bo'lishi kerak hamisha. Mana shu video roliklarimni qoldirmay ko'rib borayotganlaringiz uchun katta rahmat. Uzr, endi boshqa YouTube'dagi blogerlarga o'xshab har xil ekranga tezkor xabar, mana buni ko'ring, shok xabar, shoshilinch xabar degan unaqa, mana unaqa nima deydi, slayshovlar qila olmayman, unaqa qilishga qurbim ham yetmaydi, apparatlarim ham yo'q, jonli tarzda живой olayapman buni videoni. Kimga yoqsa, kimga ma'qul kelayotgan bo'lsa video roliklar like tugmasi orqali qo'llab-quvvatlangizlar iltimos. Kanalimizga podpisatsiya bo'lmagan bo'lsalaringiz, podpisatsiya, obuna bo'lib qo'yingizlar. Inshaalloh kanalimiz rivojlanib ketsa. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Kuzatib boringizlar. Rahmat.